Qobiliyat. Bu shu qadar ilohiy kuchki, u hayotingizni baxt cho'qqisiga olib chiqishi hech gap emas. Bugun mahorati va katta orzulari uni baxt malikasiga aylantirgan Xonzoda va uning hayotiga qanot bo'lib kirgan Ruslanning hikoyasini tinglaysiz. 8 yoshlik qizaloq ilk bor ekranda. O'sha mashhur teleloyiha uning ichidagi quyoshini porlatgan. Qizaloqdagi bunday qobiliyat o'z-o'zidan emas. Xonzoda O'zbekiston xalq hofizi Mahmudjon Yo'ldoshovning nevarasi. El suygan san'atkor Asliddin Do'stovning esa yakka-yu yagona qizi. Asliddin akaning ham otalari katta hofizlardan bo'lishgan. Fazliddin Hoji bobo. Demak, qalblariga kirib olgan bu iste'dod avlodlarining mevasi deyish mumkin. Ammo negadir ota-ona Xonzodaning san'at yo'lidan borishini qat'iy istashmagan. Nima qilaman deb ichimda bir nimalar paydo bo'ldi. Boshida tushkunlikka tushdingiz. Tushkunlikka tushdim. Nahotki orzulari orzuligicha qolib ketsa. Nahotki ko'zlari yongan qizaloq uchun eng katta zallarda olqishlar chalinmay qolsa. Sharqona tarbiya bilan ulg'aygan qiz ota-onasini talabiga qarshi bora olmaydi va gumanitar sohaga qadam tashlaydi. Ingliz tili murabbiyi. Tilni o'rganib, yana bir necha shogirdlarni ham yetishtirishga erishgan qiz o'zi va yaqinlari uchun bu ishni ham uddalay olishini isbotladi. Lekin uning yuragida yaratgan yuqtirgan istidodini yuzaga chiqara olmayotgani doim qiynab kelgan. Va kelajagiga tavakkal qila olgan qiz hech narsaga qaramay to'g'ri san'at oliygohiga imtihon topshirgani boradi. Tabiiyki, haqiqiy talant ustozlar e'tiboridan chetda qolmaydi. Institut rahbarining shaxsan o'zi bu ishda jonbozlik ko'rsatadi. Xonzodani talabalar safiga qo'shadi va yaqinlarini ko'ndirishga erishadi. Endi men biroq negadir natija uni quvontiravergani yo'q. Unga doim nimadir yetishmayotgandek edi. Shunda taqdir bundan roppa-rosa 3 yil oldin Xonzodaga o'zi tasavvur ham qilmagan bir tuhvani jo'natdi. U Ruslan. Ular Ruslanning tug'ilgan kunida tanishgan. Aynan 29 oktyabrda. Endi u kunni men to'layi deb bildim, bu ayomda tanho baxtimni topdim. Xonzodani bugungi internet olamidagi o'ziga xos yo'nalishini egallab turganiga ham buni qarangki, Kyotoraning hissasi katta. Internet uchun ijod qilish diplomi bor Xonzoda uchun katta tavakkal edi. U uyalgan, qo'rqqan va ishonmagan. Yo qo'pol gapirvordimi? Bo'lmadi yemada. Ey, zig'ording qomosh, gapirsang normalni gapir, bor yomon erim o'ynayapsan. Ammo janob prodyuserning mohirona g'oyalari
Xonzodani yillar davomida berkingan, mahoratini yuzaga chiqarishga qaratilgan edi. Voy ha, telefonni qo'ymay turxonamga kirib olaydi. Birgalikda o'ylab topilgan xalqona obrazlar bugun millionlab muxlislarni ta'sirlantira olishga, mehrini qozonishga sababchi. Bu hali boshlanishi deydi ijodda shashtiga to'lib turgan juftlik. Shunday qilib qizning katta iste'dodi sevgining yaralishiga, orzularga bo'lgan ishtiyoq chinakam katta hayotga qadam qo'yishiga olib keldi. Bugun ular baxtli. Bugun ular o'zlarini va yaqinlarini baxtli qila olishadi. Ularni kuzatib bir haqiqatni anglaymiz. Yaratgan doim bizga kerakli, suyukli insonlarni yuborishiga yana bir bora amin bo'lishimiz mumkin. Baxt sizga, Ruslan Daxonzoda. Yeah!